بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bugün hem savol javoblar ruknidan inshaalloh biroz suhbatlashamiz. Haq subhanahu va taolo bizlarni haqda sobit qilsin, haqqa moyil qilsin, botil tushunchalardan barchalarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi qutqarsin. Botil tushunchalarning iskanjasiga tushib qolib, botil tushunchalarning taassubida uloqib, jahannam ko'chalariga borib qolishdan Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zi asragan bo'lsin. Zotan insonning qalbini Alloh subhanahu va taolo agar to'g'ri hidoyatga yo'llaydigan bo'lsa, boshqa adashtiruvchilarning adashtirishi u qalbga ta'sir qilmaydi. Aksincha, agar qalb zalolat ko'chasini tanlaydigan bo'lsa, zalolatga inobat qiladigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taolo u qalbni adashtirib qo'yadi va adashgan qalbning hidoyat qiluvchisi bo'lmaydi. Mana bundan Alloh subhanahu va taolo bizlarni o'zi asrasin, Haq taoloning o'zidan panoh so'raymiz. Avvalo Telegram kanallarimizdagi savol javoblardan suhbatlarimizni boshlaymiz. Inshaalloh orada keyin suhbatdoshlarimiz, biz bilan jonli muloqotga bog'lanayotgan yor do'st birodarlarimiz bilan ham savol javoblarimizni inshaalloh suhbatlashamiz. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Xondamir degan birodarimiz savollar uchun maxsus Telegram botimizga savol beribdilar. Aytyaptilar: assalomu alaykum ustozlar, Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Sizlarga savolim bor. O'zimdan bir yosh katta qizga uylansam bo'ladimi? Ota-onam rozi. O'zimdan bir yosh kattaga uylanishni yomon tomoni yo'qmi? Ayrim odamlar uylansa bo'lmaydi deyapti. Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Uylanish, nikoh masalalariga avvalgi suhbatlarimizda ham bir qancha bor to'xtalganmiz. Nikohning shartlarida nikohni lug'aviy istilohidagi ma'nosidan tashqari hukmiy istilohi bor. Hukmiy istilohi bu ikkita bir-biriga nomahram bo'lgan jinslarning oralarida nikohlari, ya'ni bitta oila qurib yashashlariga kelishiladigan aqdnomani nikoh deyiladi. Bu aqdnomada kelin, ya'ni bo'lajak kelin, qiz bo'lsin, juvon bo'lsin, o'zini bag'ishlaydi. Bag'ishlashlik bu o'sha nikohning lug'aviy ma'nosidagi bag'ishlov, ya'ni er-xotinlik munosabatlarida rozilik bildiradi. Men falonchiga o'zimni xotinlikka bag'ishladim deydi. Bu bag'ishlov mahr evaziga bo'ladi. Mahrni qiz tomonga belgilanadi, qiz o'zi belgilaydi mahrni. Bu mahr misl, mahr eng kam mahr miqdori, mahrning alohida ilmiy jihatlari, lug'atlari bor. U mahrning evaziga qiz o'zini bo'lajak kuyovga bag'ishlaydi. Men sizgiman deydi. Kuyov bo'lsa, bo'lajak kuyov qizni o'sha mahr evaziga qabul qilib oladi. Xuddi hanafiylarda nikoh mavzulari savdo mavzusiga o'xshatiladi. Ya'ni savdo mavzularida savdoni joriy qilishlik mumkin bo'lgan lug'atlarning barchasi bilan nikoh nikoh bo'laveradi deydi ulamolar. Masalan, sotdim, o'zimni bag'ishladim, sizga hadiya qildim, sizga o'zimni heba qildim. Shunga o'xshagan lug'atlar savdo lug'atlariga ishlatiladi odatda. Shu lug'atlar nikoh lug'atlariga ham ishlatsa bo'ladi. Mana shu bilan nikoh nikoh bo'ladi. Ikkita guvohni, eng kamida guvohligida, erkak guvohlardan bo'lmasa ko'p
bitta erkak ikkita ayolning eng kamida guvohligi bilan bu nikoh aqdnomasi o'zimni bag'ishladim, qabul qildim, ijob qabul bilan joriy bo'ladi. Mana shu nikoh shartnomasi deyiladi. Bunda yosh belgilash, millat belgilash, rang tanlash, bu narsalar furuatlar deyiladi. Ya'ni asl maqsadlar emas. Bular nikohning birortasiga to'sqinlik qilmaydi. Shariat islomiyada nikohni joriy bo'lishligi uchun qo'yilgan shartlar topilsa bo'ldi, nikoh nikoh bo'laveradi. Yuqorida aytganimdek, kuyov tomon buni ham e'tibor qilish kerak. Kuyov tomon kuyov musulmon bo'lish shart. Qiz muslima bo'lsa afzal. Nasroniy yahudiy qizlar bo'lsa ham nikohga joiz bo'laveradi musulmonlarning nikohiga. Lekin kuyov majusiy bo'lsa, butparast bo'lsa, mushrik bo'lsa, kofir bo'lsa bo'lmaydi. Qiz ham mushrik bo'lsa, ateist bo'lsa, dahriy bo'lsa, butparast bo'lsa, majusiy bo'lsa uning nikohi nikoh bo'lmaydi. Bu birinchi shartlardan. Keyingi sharti hali aytganimizdek, nikohni roziligi kerak, ijob qabul kerak. Qiz men o'zimni bag'ishladim deyish kerak, kuyov qabul qildim deyish kerak. Bu bag'ishlov nima evaziga? Mahr evaziga. Mahrning shartlari ham biroz tafsilot talab qiladi. Keyin guvohlarning guvohligida bu shartnoma kelishuv qaytlanadi. Ya'ni odamlar bunga guvoh bo'lish kerak. Mana shu nikohning shu ko'rinishi bilan nikoh nikoh bo'ladi. Endi yosh kriteriyalari e'tiborga olinmaydi. Ya'ni nikoh nikoh bo'lishligi uchun yoshni aytilmaydi. Qiz kuyovdan yosh bo'lish kerak, kuyov qizdan yoshi katta bo'lish kerak yoki teng bo'lish kerak, falon yoshda bo'lish kerak degan gaplar yo'q. Nikohga bular monelik qilmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning payg'ambarlik risolatini qabul qilishlardan oldin 25 yoshlik davrlarida Hadija Kubro onamizga sovchi bo'lganlar, nikohlanganlar, oila qurib yashaganlar, deyarli hamma barcha farzandlarini Hadija onamizdan ko'rganlar. Shariat joriy bo'lmasdan oldin nikohga olganlar nikohlariga shariat joriy bo'lib kelgandan keyin bu nikohni fasx qilmaganlar, qaytadan nikohlamaganlar. O'sha nikoh nikohligicha qolavergan. Nima uchun? Chunki o'shani shariat joiz ekanligini taqrir qilganligi uchun. Demak, yoshi katta bo'lsa zarari yo'q nikohga. Lekin oilaviy tajribalarda qanday bo'ladi desa, yoshi kattaroq qizni olishlik kuyovni o'zining didiga, o'zining tabiatiga, ijtimoiy kelib chiqishiga, mahalla ko'y, yor do'st, qarindosh birodarlarining urfiga, odatiga ko'ra tanlash huquqi bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tavsiya ma'nosida Jobir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu ga aytganlarki, uylandingmi deganlarda ha deganlar. Jobir ibn Abdullohning 8 ta singlisi bo'lgan. Qiz oldingmi, juvon oldingmi deganlar. Bu yosh kattaroq, yosh kichikroqqa ham dalolat qiladi bu jumlalar. Deganda u kishi aytganki, qiz olmoqchi edim, 8 ta qizni ichiga 9-inchi qizni olib kelgim kelmadi. Bu 8 ta qizni tarbiyasiga kattaroq bir ayol kishini olish xohladim, juvon oldim deganlar. Mana bu holat sahobalarda bo'lgan. Jobir ibn Abdulloh o'zlari bo'ydoq yigit, juvon olganlar, joizligi dalolat qiladi. Lekin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qiz olsang yaxshi bo'lardi, o'ynashardin u bilan deb qiz farzand qizni, ya'ni qiz ayolni olishlik, ya'ni o'zining nikohga qizni olishlikni afzal ekanligiga biroz dalolat qilib ketganlar. Ulamolarimiz bu hadisni sharhida aytishganki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qiz bilan juvonning farqiga borardilar. U zot sollallohu alayhi vasallam xotinboz emasdilar. Islom dushmanlari payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga otayotgan tuhmatlarining barchasi mana shu hadisda o'z inkorini topadi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam xohlasalar, sahobalar o'zlarining qizlarini Rasulullohning uylariga olib kelib berardi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe anamızdan başka bir orta kız almaganlar. Barcha ayolları juvon bo'lgan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin bu hadisleri kız turmuş ortak buluşligi afzalligini Cabir ibn Abdullah'a tavsiye yaptılar. Lekin özleri Ayşe bilen kifayelerini yaptılar. Bana şu hadislerini, şartlarını kursa ulamalarımız hikmetlerini çıkarıp eytediler ki caiz özüden bir yaş, iki yaş katta kızını alışligi ya ki buydak halatta cüvan alışligi ya ki ayalı bir turmuş kurgan erkek kişi bop durup kız ayol alışligi özüge bunlar hammesi şeriatinin urfga taşlab koygan masalihil mursalalara gekiradi yani halk manfaati bunu içtimai kep çıkıştan mahalle köy karındaş urukçilik bundan kep çıkıp halatke karab iş kılın oladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge Hadice anamız vafat topgallara da ikide ayağını tavsiye kılışken. Bittesi Savda binti Zem'a radıyallahu anha anamızını tavsiye kılışken. Bittesi Ayşe anamızını tavsiye kılışken. Şimdi Savda binti Zem'a'nı ogeller. Nime uçun? Çünkü Fatime yaş, onu terbiyesi uçun, onge karab turuş uçun yaş kattarak ayol kerek deyip Ayşe anamızını nikahlarına alıştan oldun Savdo binti Zam'ani nikohlariga olganlar. Mana shu holatga qaraladi. Demak, uyda tarbiya qilinish kerak bo'lgan qizlar borligi uchun yosh kattaroq odamni, yoshi kattaroq ayolni olishlikka o'sha urf ijozat beryapti, shunga yo'naltiryapti. Demak, bu yo'nalishga ruxsat bor. Bu savol bergan birodarimiz, ota-onamiz rozi deyaptilar. Yoshi o'zimdan kattaroq qizni olyapman, bo'ladimi deyaptilar. Albatta bo'ladi, joiz. Ba'zilar bo'lmaydi deyapti deyishyapti. O'sha ba'zilar bo'lmaydi deganda shar'iy nuqtai nazardan aytyaptimi? So'rash kerak uni. Shariat nuqtai nazaridan hamma xohlagan gapini gapirib yuborishligi to'g'ri emas. Shariatning o'zining mezonlari bor. Bu mezonlar menga, sizga, kimgadir bo'ysunmaydi. Mezonlar shariatga bo'ysunadi. Biz o'zimizning qo'yadigan fikrlarimizni, mantiqlarimizni bu mezon asosiga o'lchab olishimiz kerak. Tushsa amal qilishimiz kerak, tushmasa meni fikrim undoq, menimcha bundoq degan gaplardan uzoq bo'lishimiz kerak. Vallohu a'lam. Yana bir birodarimiz savol beryaptilar, nomlarini qo'ymabdilar lekin. Savol: biz kufr yurtlarda yashaymiz, bolalarni bog'chaga va maktablarga bersak bo'ladimi deyaptilar. O'zi odatda nomlarini aytmaganlarga javob bermasligini aytgan edik, lekin bu savol global mavzulardagi savollar. Bugungi kunda millatimiz, musulmonlarimiz butun dunyoda yashashyapti. Butun dunyodagi musulmonlarning holati o'sha holatlariga yarasha fatvolarni, holatlariga yarasha dinlariga amal qilib yashashlikni taqozo qiladi. Islom bu likulli zaman va makanga loyiq din. Har qanday zamonda, har qanday makonda islom insonlarni unga amal qilib yashashlariga muloyim din. Yevropalarda yashayotgan musulmonlarga, xususan o'sha Yevropaning o'zidagi ahli ilmlar musulmon simmati sifatida, avtoritet sifatida tanilgan ulamolarning fatvolariga ergashish kerak. Bir odam boshqa jamiyatda yashayotgan musulmonlarga boshqa jamiyatning mezoni bilan javob berishligi to'g'ri bo'lmaydi, chunki jamiyatlar islomning har bir jamiyat uchun, har bir makon, zamon uchun muqobil amal qilinadigan ilohiy dastur ekanligini hisobga olib, har bir mamlakatning, har bir davrning o'zini ulamolarining fatvolariga o'sha darajadan tikilishlikni, o'sha darajadan qarab xulosa berishlikni tavsiya qilishadi. Chunki zamon o'tishi bilan ba'zi fatvolar aksincha zid fatvoga aylanib ketishligi mumkin. Misol uchun Abbosiylar davrida
Abbosiylar davrida. Qora kiyim, qora rang bu qora bayroqliklar sifatida e'tirof qilingan davrlar. Abbosiylar u qora kiyimni, qora rangni fazilat sifatida qabul qilishgan. Abbosiylar davridagi ulamolarning fatvolariga qarasangiz, ular aytishadiki, masalan, savdo-sotiqda bir tikuvchiga material berdingiz, u tikuvchi sizdan so'ramasdan materialni qora rangga bo'yab qo'ydi. Endi nima bo'ladi? U materialga ayb kirgizdimi yoki unga fazilat kirgizdimi? Materialning narxi oshdimi, narxi tushdimi? Nima bo'ladi desa, Abbosiylar davridagi fatvolarni ko'rsangiz, ulamolar aytadiki, u fazilatli qilib qo'yibdi, narxini bu egasi berish kerak deydi. Abbosiylardan keyingi davrlarda Abbosiylar xilofati ag'darilgandan keyin qora rang terroristlarning rangi sifatida e'tirof qilinishi boshlagandan keyin xuddi shu masalani ziddini aytishgan. Teskarisini. Tikuvchiga material berdingiz, qora rangga bo'yab qo'yibdi. Nima qiladi desa, kiyimga ayb qo'shib qo'yibdi. Tikuvchidan uni pulini narxini olish kerak. Kiyimni noto'g'ri qilib qo'yibdi deyishgan. Fatvo qarang, ikki xil. Ulamolar bitta musulmon ulamolar. Unisi xato, bunisi xato deymizmi? Yo, demaymiz. Nima deymiz? Buni o'sha siyosiy, ijtimoiy holatdan kelib chiqib, o'sha davrning tarixiy holatlarini, o'sha davrdagi odamlarning yashash tarzini bilmasdan turib bunaqa fatvolarga keyingi ummat baho berishligi to'g'ri emas. To'g'ri emas. Mana hozir qadimgi ulamolarimizning kitoblaridan iqtibos olib, mana bu adashgan, bu undoq deyapti, bu bundoq deyapti degan jamoalar chiqyapti-ku, o'zi maktabda o'qimagan, yozuv chizuvidan kimligi ma'lum bo'lgan odamlarni ko'ryapmiz-ku. Ular o'sha davrning siyosiy holatini o'rganish u yoqda tursin, o'zlari tanqid qilmoqchi bo'lgan kitobni boshidan oxirigacha o'qib chiqmagan odamlar. Insof kerak, insof bilan muomala qilishimiz kerak. Shuning uchun Yevropa mamlakatlarida yashayotgan musulmonlarga maktabga qatnayotgan bolalarining tarbiyasida, aqidasida, tilida, e'tiqodida mas'uliyat ota-onaning zimmasida bo'ladi. Ota-onalar o'sha bolasining e'tiqodini, tilini, fikriy odati, an'analarini, o'zining din, aqida, qadriyatlarini himoya qilishlikda ota-ona mas'ul bo'ladi. Qiyomat kuni ham so'raladi bundan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir qancha hadislarda bunga ishora qilganlar. Kullukum ro'in, kullukum mas'ulun an ro'iyatihi deganlar. Barchangiz ro'isiz, cho'ponsiz, har biringiz qo'l ostingizdagilardan mas'ulsiz deganlar. Kullu mavludin yuladu alal fitrati, har bir mavlud tug'ilgan chaqaloq fitratda tug'iladi, toza pok holatda tug'iladi. Uni ota-onasi yo yahudiy qiladi, yo majusiy qiladi, yo nasroniy qiladi deganlar. Mana shu o'rinlarda aqida borasida farzandni to'g'ri shakllanishligiga ota-ona javobgar bo'ladi. Lekin maktabga borib, maktab informatsiyalarini o'rganish, masalan, arifmetikani o'rganish, fizikani o'rganish, ximiyani o'rganish va o'zining zamonasidagi texnologiyalarni o'rganish, bular aqida talab qiladigan narsalar emas. Biz yaxshi tushunib bilib olishimiz kerak. Ba'zi ilmlar bor, u ilmlarni o'rganishlikda aqida shart qilib qo'yilmaydi. Ularni o'rganish bizning hayot mobaynidagi yashan tarzimizga tegishli. Masalan, markab minishlik. Musulmonmisan? Ha, musulmonman. Senga mashina minish mumkin. Musulmon emasmisan? Senga mashina minish mumkin emas degan gap yo'q islomda. Markabni minishlikni o'rganasiz, bu qaysi kimdan bo'lsa ham o'rganaverasiz buni. Bunga aqidaning ta'siri yo'q. Dehqonchilik qilmoqchisiz, dehqonchilik ishlaringizni ilmiy asoslarini kimdan bo'lsa o'rganaverasiz. Chunki u sizga aqida shartini qo'ymaydi.
dehqonchilikni o'rganishlik qancha manfaatli, qancha foydali samara olishlik yo'llarini kimdan bo'lsa o'rganaverasiz. Undan tashqari ba'zi narsalar bor, ulamolar tavsiyasida ehtiyot bo'lishga chorlashadi. Misol uchun deylik, til o'rganishlikda afzal til Qur'on tili hisoblanadi. Ya'ni musulmon odamga til o'rganishlikdagi vaqt ajratishlikni ilk qadamlarida eng afzal til Qur'on tili hisoblanadi. Ulamolarimiz Qur'on tilini o'rganishlikni ko'p tavsiya qilishgan. Boshqa tillarni o'rganib, Qur'on tilini tashab qo'ysa, bu makruh deyishgan, yaxshi amal emas shu deyishgan. Chunki til o'rganish insonni o'sha tilning tabiatiga tortadi. Siz arab tilini o'rganar ekansiz, arab lug'atlaridan sizni saliqangiz, sizni mijozingiz o'rganadi, shakllanadi. Rus tilini o'rgangan odamlarning suhbatlash tarzi, madaniyati, oldi-berdisi, salom aligi rusiylashganga o'xshagan, xitoy tilini o'rgansa xitoylashganga o'xshagan, ingliz tilini o'rgansa anglichalarga o'xshab ketishga o'xshagan til insonning tabiatiga ta'sir qiladi. Shuning uchun iloji boricha inson o'zini milliy tilini, o'zining ona tilini esdan chiqarmaslik kerak. Xususan Yevropada yashayotgan birodarlarimizga tavsiyalar. Farzandlaringizni bog'chaga berasizmi, maktabga berasizmi? Nima bo'lishdan qat'iy nazar, eng katta xavotirlardan biri ona tilingizni yo'qotib qo'ymang. Uyingizda albatta qandaydir bir yo'l qilib ona tilingizda gapirishlikka majbur qiling o'g'illaringizni, qizlaringizni. Undan tashqari, ingliz tilini o'rganayotgan yoki boshqa tillarni o'rganayotgan o'g'illaringizga, qizlaringizga albatta arab tilini ham o'rganishlikni tavsiya qiling. Bu musulmon ulamolarimizning tavsiyasi. Va bu farzandlaringizga Alloh subhanahu va taolo nozil qilgan Qur'onning tilini o'rgatish hisoblanadi. Bu albatta manfaat bo'ladi. Ba'zi ulamolar eng lozim ishlardan Qur'on tilini o'rganish degan. Arab tilini o'rganish farz degan ulamolar bor. Farz bu joyda shar'iy hukm ma'nosida emas, shart, zaruriy ishlardan degan ma'noda. Deyishgan, demak, bu narsaga e'tibor berish kerak. Ilm o'rganish maktablarga berish albatta lozim. Bolalarimizni uyda olib qolib turib, hech narsa o'qitmasdan turib ko'chaga chiqqanda savodsiz holda birovning xizmatini qilib yuradigan bola bo'lib qolishligidan asrashimiz kerak. Ilmli bo'lsin, intellektual salohiyatga ega bo'lsin, dunyodagi har bir ta'limotlarga qobiliyatini darajasida o'zlashtirsin. Hazrati Ali radhiyallohu anhuni dan degan asar bor. U kishi aytadilarki, "Allimu avladakum ala zama ala zamanihi" deganlar. Farzandlaringizni, bolalaringizni o'zining zamoniga ko'ra ta'lim beringlar. Chunki ular o'sha zamonning farzandlari. Siz farzandlaringizga texnologiya ma'nosida, bugungi kundagi kashfiyotlar kashf bo'layotgan davrlarda bu narsalardan ularni mosuvo qilib, mahrum qilib, eski qadimgi holatda qoldirib o'qitadigan bo'lsangiz, ularni bu ta'limdan to'sadigan bo'lsangiz, ertaga ko'chaga chiqqanda odamlarga beradigan manfaatlari kamayib qoladi. Qaytanga bu birovlarning xizmatiga majbur bo'lib qoladi. Ya'ni xizmati deganda buyuk ishlarni qilishlik peshvoligini qo'ldan berib qo'yadi. Demak, shu narsalardan kelib chiqib, kufr davlatlarida yashayotgan musulmon birodarlarimizga shunaqa tavsiyalarni aytishadi. Maktabga berish, bog'chaga berish, ta'lim dargohlariga berish, aniq fanlar yoki ijtimoiy fanlar bularni o'rgatish joiz, faqat bunda siz mas'uliyat ikki barobar oshadi. Borib maktabida ta'sirlanayotgan o'rtog'idan, domlasidan yoki tevarak atrofidagi odamlardan aqidasini himoya qilishingiz kerak. Aqida tushunchalar bu musulmonni doimiy suratda nazorat qilib turadigan tushunchalar. Bularni bo'sh qoldirmasligimiz kerak bo'ladi. O'sha o'rinda yana ba'zi narsalar bor. Yevropada yashayotgan musulmonlarimiz
qo'shnisi nasroniy, nariga qo'shnisi yahudiy, nariga qo'shnisi ateist. Maktabga bolalar bilan birga borib o'qiydi. Ular musulmonning hayit kunlarida bu Yevropada yashayotgan musulmonlar haqida gapiryapman. Bu musulmonni bayrami bilan tabriklaydi. Bunga yaxshi muomala qiladi. Mana shunaqa o'rinlarda yahudiylarning bayrami bo'lib qolsa, nasroniylarning bayrami bo'lib qolsa, ularni tabriklasak bo'ladimi degan fatvolarni shuning uchun ulamolarimiz Yevropaga xos fatvolar deyishadi. Tabriklasa bo'ladi deyishadi. Nima uchun musulmon odam axloq normalarida boshqalardan ko'ra o'rnak bo'lish kerak. Ular insoniy axloqiy normalar talab qilganidek musulmon odamlarni bayrami bilan tabriklasa-yu, ularning ular botil bo'lsa-da bayramlarini musulmon odam borib tabriklamasa, jamiyat ichida musulmonlarga nisbatan fobiya tarqaladi. Bular yaxshi odamlar emas, axloqsiz insonlar, bular odamgarchilikdan uzoq odamlar. Shunga o'xshagan narsalarni hisobga olib, ulamolarimiz Yevropa madaniyatida yashayotgan musulmonlarimizga bunga o'xshagan fatvolarni alohida berishgan. Buni uzun-uzun suhbatlarini ba'zi o'rinlarda qilganmiz. O'shaning uchun ixtiloflarga kirmasdan bunaqa fatvolardan bor o'rinlarda foydalanishlikka ixtilof qilmaslik kerak. Qilmagan odam qilmasin, qilgan odamlarga bunday o'rinlarda ixtiloflar toshini otmaslik kerak. Xo'p, Salohiddin degan birodarimiz yozyaptilar. Assalomu alaykum qora aka, men 3 xil mavzuda sizga murojaat qilyapman. Ozgina uzunroq debdilar. Umumiy xulosasini aytaman. Savol, taklif, duo debdilar. Savollarni o'qiymiz. Birinchi savol. Men ko'p muddatdan beri siyrat ilmiga qiziqib, buni o'rganib kelyapman. Payg'ambarlar qissasi, xususan Muhammad alayhissalomning siyratlari. Qayta-qayta sahobalar, tobiylar, mashobi olimlar boshqalardan deb xullas sahobalarning sifatlari to'g'risida so'rabdilar. Mana Abu Bakr As-Siddiq, Umar Al-Faruq, Usman Zunnurayn, Ali Al-Murtado ismlari bor, yana boshqa ismlar bor. Shular ichida nimaga Alini Murtado deyilgan? Murtado sifati nima uchun qo'shib aytiladi debdilar. Ali radhiyallohu anhu haqlarida ko'proq ma'lumotlar Shi'alar tomonidan qo'shilgan. Ya'ni Ali radhiyallohu anhu ni murtado degan sifatlarini asosan iste'molga kiritganlar